Faqir kishini ko'rasan, hech narsasi yo'q, ammo qalbida xotirjamlik bor. Uni bu xotirjamligini olsang, butun shahardagi odamlarga yetadi. Yana bir odamni ko'rasan, millionlagan puli bo'ladi, lekin faqir. Zarar qildik bu oyda deydi. Zarar qildik. Qancha zarar qildingiz? O'tgan oyda 120 ming foyda qildik. Bu oyda deydi 100 ming bo'lib qoldi deydi. Ana faqir. Sen birodar faqirlikdan qo'rqqanligi uchun faqirsan. Birodarlar, aldanib qolmaylik. Bu hayot juda tez o'tib ketadi. Oqsoqollarimiz aytsin. Kechada bular ham 16 ga kirgan edi. Ko'p aytamiz, 100 yil burun yo'q edi bu yerda o'tirgan odam bittasi. 100 yildan keyin bittasi ham qolmaydi.